Assalomu alaykum. Ideal ayol haqida so'z yuritdik. Ideal ayol qanday bo'lishi kerakligi haqida har xil gaplar aytildi. Shunday javob bo'ldiki, ideal ayol bu shundoq ham ideal, shundoq ham mukammal, bu mutlaqo to'g'ri. Rostdan ham Alloh bizni shundoq ham mukammal, ideal qilib yaratgan. Shunchaki biz o'zimizni idealligimizni esimizdan chiqarib qo'yamiz. Jamiyat paydo qilgan, ota-onamiz paydo qilgan, kimdir tayyorlagan qandaydir ramkaga kirib olib, mana shu ideal deb hisoblaymiz. Yo'q, aslida unaqa emas. Aslida rostdan ham siz qanday bo'lsangiz, shundoqcha idealsiz. Lekin birgina boshqa tomonga intilishimiz, boshqa ayol bo'lishga intilishimiz bizdagi bor energiyani olib qo'yadi. Vaholanki, ayollik energiyasida bu dunyodagi hamma narsa tayyorlanadi. Desigan bo'ladi. Masalan, erni pul topishi aynan ayolini energetikaligiga bog'liq, energiya to'lganligiga bog'liq. Farzandlar kasal bo'lmasligi ham aynan ayollarda energiya to'lganligiga bog'liq. Qanday qilib energiya to'lish mumkin? Buni bir og'iz gap bilan hozir tushuntirib bo'lmaydi. Ya'ni energiya to'lish uchun maxsus praktikalar bor, o'zingiz harakat qilishingiz kerak bo'lgan, o'ylashingiz kerak bo'lgan joylari bor. Shular hammasini hisobga olib, men kurs tashkil qilishga qaror qildim. 3 kunlik marafon. Bu marafondan siz eng kuchli, mo'shni praktikalar olasiz, ayolligingizni oshirgani, ayollik energiyasiga to'lish uchun i konkretni uni natijasini ko'rish sharti bilan. Ya'ni marafon 3 kun davom etadi. Marafon narxi 150 ming. 3 kun ichida men sizga ayollikni oshiruvchi hamma praktikalarni beraman. Shu kungacha klientlarda ishlagan, o'zimda ishlagan hamma praktikalarni beraman. I siz bu asosda hayotingizni yo'lga qo'yasiz. Agar ertaga 29-29 kuni boshlaymiz. 29, 30, 31 3 kun davom etadi. Bu narsa, har bir narsa ma'lum vaqt ketadi praktikani rostmana ro'yobga chiqargani. Lekin natijalar sразу birinchi kundan boshlanadi. Haqiqiy o'zini natijasini, 100% natijasini ko'rish uchun hatabi bir hafta davom etish kerak. 7 kun davom etishingiz kerak bu praktikalar qo'llashga. Demak, agar bir hafta davomida, ya'ni 7 kun ichida, men hisoblab chiqdim, 5 yanvargacha agar siz hayotingizda hech qanday o'zgarish qila olmasangiz, demak siz rivojga tayyor bo'lmaysiz va 7 kun o'tgandan keyin bu pul sizga to'liq 100% qaytarib beriladi. Agar hech qanday natija ko'rmasangiz, ya'ni praktika qildingiz, natija bo'lmasa. Lekin agar praktikani o'rgatilgan narsani hayotingizda qo'llay olmasangiz, demak bunga faqat siz javobgar bo'lasiz. Bu xuddiki shunday narsa. Faraz qiling, bu retsept, bir taom retsepti yoki birorta shirinlik retsepti. Ya'ni men sizga retseptni beraman, lekin uni pishira olish, tayyorlay olish, uni ta'mini ko'ra olish bu sizning ishingiz. Ya'ni retseptda xato yo'q, ya'ni ko'pchilikda ishlangan, konkretni mo'shni effekt bergan narsalarni beraman. Agar sizda bu narsa ishlamasa, demak, faqat tayyor bo'lmaysiz, buni to'g'ri tushunamiz. Lichkaga murojaat qilinganda puli 100% qaytarib beriladi. Bu retseptda eng muhim joyi siz bu praktikalarni o'rganib, butun umr davomida bemalol ishlata olasiz. Ya'ni qo'lingizda retseptingiz bor, ovqat tayyorladingiz yoki shirinlik tayyorladingiz, demak, hammasi yaxshi. Demak, buni ma'qullashdi, bu uchun rahmat aytishdi, demak, shunday ketadi. Lekin retseptingiz bo'lib, hayotingizda uni ishlatmasangiz, demak, taom ham yo'q, shirinligi ham yo'q, demak, natija ham yo'q. Ya'ni bu retseptni xohlagan paytingiz, umringiz davomida ishlata olasiz. Xuddi shunday praktikalar beraman. Ya'ni men bilan ishladingiz, natija bor, men bilan ishlamadingiz, natija yo'q emas. Aynan praktikalar beraman. Praktikalarda ishlatdingiz, natija bor, ishlatmadingiz, natija yo'q. Shunday bo'ladi. Kimdakim bu 3 kunlik marafonda qatnashish niyati bo'lsa, lichkaga yozishi mumkin. E'tiboringlar uchun rahmat.